Darbi, 11-kun. Rostdan ham nima qilyapmiz bu yerda? Illatdan qutulish, kurash, har kungi kurash. Darbi, telefonga. Bir daqiqa, Miki. Aytishicha juda muhim ekan. Oyim kasalxonada ekan, telefon qilishimga qo'ymayapti. Darbi, qoidalarni bilasan. Dr. Fletcher bilan gaplashish kerak. Axir u seni doktoring. Yo'llar hozir yopilgan. Meni oyim kasalxonada. Xohlasangiz ortga qayting yoki bir necha kilometr narida yo'lovchilar markazi bor. O'sha yerda kutsangiz bo'ladi. Isming nima? Darbi, Men Sandiman. Ed, Men Ashman. Lars, Wi-Fi bormi? Yo'q, Wi-Fi yo'q. daraxt oldida 10 sekund atrofida bitta antenna chiqdi. Sizni qutqarib olaman. Va'da beraman sizga. Oy, hammasi yaxshimi? Ha. MGM faqatgina siz qidirgan filmlar.